Dost, boshqa ish tushganda bilinadi dedi dono xalqimiz. Xabaringiz bor, Turkiyaning janubi-sharqiy viloyatlarida ro'y bergan kuchli zilzilalar oqibatida ko'plab insonlar qurbon bo'ldi, katta talofatlar ko'rdi. O'zbekiston tomoni ham tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etishga hissa qo'shmoqda. Jabr ko'rgan hududga gumanitar yordam hamda qutqaruvchilar guruhi jo'natilgandan xabardorsiz. Mamlakatning janubiy sharqidagi hududlarda bir nechta guruhlarga bo'lingan holda qidiruv-qutqaruv jamoasi faol ish tashkil qildi. Xarobalar ostidan imkon boricha odamlarni tirik topishda umidimizni uzmadik. Jasorat egalarining faolligi tajribasi evaziga 62 yoshli Samad Ginsov va 60 yoshli Seval Ginsovlarning joni omon qoldi. Ular sog' va omon vayronalar ostidan tirik olib chiqildi. Bu jarayonda meksikalik va turkiyalik qutqaruvchilar bilan hamkorlikda ish olib borildi. Zarur barcha qurilish texnikalaridan ham foydalanildi. Mana bu Zara laqabli ko'pak yana butun dunyoni qahramoniga aylandi. O'zbek qutqaruvchilari ularning hamkasblari 7 kun o'tgandan so'ng 156 soatdan so'ng mana bu vayronlar ostidan ikkita insonni bir hayotini saqlab qolishga erishdik. Ularni bir tan jarohati yetmagan holda olib chiqishga erishdik. Bunni Zara qutqardi, o'yla so'layim. Onun herhalde oku qoldi, şöyle şey yaptılar. Oku qaldıktan sonra Meksikalılar da burada sağ olsunlar, onlar da çok ilgileniyor. Öyle kurtarlar. Yani hem sizlere, Özbeklere hem de Meksikalılara çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari yordamida vayronalar orasida qolib ketgan 2 nafar yosh ulug' insonlar qolib ketganini aniqlandi va ularni qutqarish ishlarida markaz kinologiya xizmat iti yordamida joylashgan nuqtasini aniqladik va qutqaruvchilar bilan birgalikda hamkorlikda va boshqa Meksika va Turkiya davlati qutqaruvchilari bilan hamkorlikda jabrlanuvchilarni sog'-salomat olib chiqdik va yaqinlariga topshirdik. Bu darajadagi vayronalar orasida shuncha kun davomida jiddiy jarohatlarsiz sog'-salomat chiqishining o'zi bir mo'jiza, juda ham faxrlanib ta'sirlanib ketdik. Hali hamon xarobalar ostida omon qolganlar borligiga umid qilyapmiz. Bir zum bo'lsa-da qutqaruv ishlarini to'xtatganimiz yo'q. Jarayonlar haqida yana qo'shimcha ma'lumotlar beramiz. Sarvarjon Rahimov, Behzod Hamroyev, Turkiyadan O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus tayyorlandi. Xabaringiz bor, Mudofaa vazirligining yetakchi mutaxassislaridan tashkil topgan tibbiy yig'ma otryad ayni vaqtda Turkiya Respublikasining Hatay viloyati Avakent mahallasida o'z faoliyatini davom ettiryapti. Aytish kerakki, mazkur aholi yashash punktida zilziladan jabr ko'rgan fuqarolarga yuqori darajadagi tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. Ushbu mobil tibbiy gospitalda birlamchi xirurgik operatsiyalar o'tkazish uchun qabul saralash, shoshilinch yordam, bog'lov va travmatologiya bo'limlari tashkil etilgan. Shuningdek, 100 nafar bemorga mo'ljallangan chodirlar ham 24 soat o'z faoliyatini olib bormoqda. Murojaat qilib kelgan har bir jabrlangan bemorga ultratovush diagnostikasi, elektrokardiogramma, laboratoriya va rentgen apparatlari yordamida aniq va tezkor tashxis qo'yilib, O'zbekistondan keltirilgan barcha zarur tibbiy asbob-uskunalar va dori-darmonlar yordamida sifatli davolash ishlari olib borilmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston birinchilardan bo'lib Turkiyada tibbiy gospitalni tashkil etib, jabrlangan aholiga tibbiy yordam berishni boshlagan. Türkiye Cumhuriyeti olarak bu zor günlerimizde, bu sıkıntılı günlerimizde dostla kardeş birçok ortak noktamızın olduğu. Mamlakatimizda ro'y bergan zilzila oqibatida jabr ko'rgan xalqimizga yordamga kelgan o'zbek qardoshlarimizga rahmat aytaman. Tarixi, ma'naviyati bir bo'lgan o'zbek-turk xalqi qardosh el. Bunday sinovli kunlarda birinchilardan bo'lib tabiiy ofatni bartaraf etish uchun yordam qo'lini cho'zdi. Ko'rib turganingizdek, harbiy tibbiy otryad bu yerda jabr ko'rganlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatyapti. Bunday e'tibor va g'amxo'rlik uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, o'zbek xalqiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shavkat Mirziyoyevlarına ve özellikle de sizlere, Özbek kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Mamlakatlarımızni azaldan madaniyat, til ve maneviyatimiz müşterekligi bog'lab turadi. Ro'y bergan tabiiy ofatda ham o'zbek xalqi qardosh elga yelkadosh bo'lishga harakat qilmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, shu kungacha O'zbekiston tibbiy otryadi tomonidan jami 414 nafar jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatildi. Bu yoqda kasalxonalar ham yiqilgan Hatayda. Batta qaraydigan doktor ham yo'q. Dori ham yo'q. Doktorlarimiz katta jihozlar olib kelib, hamma kasalni bitta-bitta kech paytga soat 3gacha, 4gacha tekshiribdi, yaxshi shifo berishyapti. O'zbekiston davlati Türk devletine bergen yardımları ana şu kıyınçilik gününde dost bolsan yanımda tur degen narsani ko'rsatdi. Biz minnettarmız. Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari qidiruv, qutqaruv jarayonlarida ham ishtirok etyapti. Vayron bo'lgan joylarda dezinfeksiya ishlari ham olib borilmoqda. O'zbekistonning harbiy kinologlari va favqulodda vaziyatlar qutqaruv guruhi bilan hamkorlikda vayronalar ostida qolib ketganlar qutqarilmoqda. Sherga iz beryapti-da hozir, mana sherga xit beryapti. Harbiy oshpazlarimiz tushlik vaqtida o'zbek milliy taomi hisoblangan palovni Avakent aholisiga
tortuq etyapti.